Assalomu alaykum. Biz Sulton Ata kompleks jamoasidanmiz. Bizning manzilimiz Xorazm viloyati Shovot tumani, Shovot markazi. Sizlarga shu o'zlarimiz ishlab chiqarib turgan kotellarni taklif etamiz. 15 million so'mni ichida shu xohlagan kotelingizdan birisi qozig'i, американка kran, 15 dona отвод, 20 dona отвод, kotelning ventilyatori, termostati, nasos, расширительный bak, shu ko'rib turgan 50 santiga 120lik batareyangizdan 7 donasini shu 15 million so'mning ichida bir pauza. Ko'rib turgan mo'ringizdan 127lik 6 metr. Ko'rib turgan 25lik turbangizdan 80 metr 201 qalinlikda. 20lik turbangiz 201likidan 20 metr. Shu 15 million so'mning ichida butun Xorazm bo'ylab hamda shu qo'shnimiz Qoraqalpog'iston Respublikasi bo'ylab полный доставка qilib beraman. 15 million so'mning ichida avtogen siminacha berdirib beraman. Hamma narsani komplekt etib, mujassam etib chiqarib beraman. Xizmatlar bo'lsa, aloqadamiz, telefon qilaverasizlar.